Aka, faqat kamera olamiz. Kamera sizni ham, meni ham kuzatadi. Nima ish qilayotganimizni qanaqada bir ko'rsatganmiz, maylimi? Rozimisiz? Bo'ladi, aka, kamera bo'lsa kamerada. Qani sizni kimlar подписка qilar ekan. Ko'ramiz. Unaqa тройка chamiz bor. Aka, qarang, sizga xohlaganingiz tanlab olamiz ichidan 200 ming sizga. Qarang, bu bor bitta model, aka, sizga. Xohlasangiz, qarang, mana bu bor ikkinchi model sizga. Xohlasangiz, qarang, mana bu bor uchinchi model sizga. Xohlasangiz, qarang, bu bor to'rtinchi. Faqat bu тройка. Mana bu bor, buni modelini qarang, aka, nima deyapti? Mana qarang, тройка cha. Bu salkam 6-7 model. Xohlasa mana bunaqa bor. Bu qarang, xohlasa qiz bolaga, xohlasa o'g'il bola olishingiz mumkin. Xohlasa mana bunaqa bor, aka, bu nima deyapti? Xohlasangiz, qarang, mana bunaqa jinsi modelimiz bor. Bu ham zo'r sifatda. Xohlasangiz, aka, xohlaganingizni tanlab oling, siz uchun 200 ming, aka. Bizani подписка qilib turganlarga hammaga 200 ming. Xohlasanglar мужской, xohlasanglar женский, xohlasanglar детский tovarlarimiz bor. Kelaverasiz, aka, bemalol. Qani, kommentariyalar nima deykan?